Assalomu alaykum. Suhbatimiz Sharq yozma merosiga tegishli qo'l yozma bilan bog'liq. Temuriylar davri renessansi deymiz hozirgi vaqtda. Birinchi renessans Amirxon Beruniylar davri, Ibn Sinolar davriga to'g'ri kelsa, ikkinchisi Temuriylar davriga to'g'ri keladi bizda. Ilm fanni rivojlanishi mana shu shu rivojlanish turli belgilari bor. Avvalo bunyodkorlik faoliyatida ko'rinadi. Mana bugungi kungacha juda ko'plab osori atiqalar saqlangan Temuriylar davridan masjidlar, madrasalar, xonaqohlar saqlangan. O'sha saqlangani o'sha oldingi qurilganlari bir qismi. Bunaqa demak bunyodkorlik ishlari Temuriylar davrida keng ko'lamda olib borilgan turli sohalarda. Mana shuni bir qismi demak yozma meros bilan bog'liq bu bizning ma'naviy boyligimizni tashkil qiladi. Ana shu davrda, Temuriylar davrida ilm fan rivojlanishiga Sohib Qiron Amir Temurni o'zidan boshlab juda katta e'tibor qaratilgan. Sohib Qiron Amir Temur qaysi bir joyga yurish qilsa, birinchi o'rinda o'sha joydagi olimlar bilan tanishgan. Ular bilan suhbat qilgan, ilmiy suhbatlar qilgan. Va ularni anchagina qismini Samarqandga ko'chirib olib kelgan. Ana shunda ilm fan markazi kengaygan Samarqandda turli joylardan kelgan ilmiy salohiyat orqali kengayib turib juda katta ilmiy tadqiqotlar olib borilgan va bular Temuriylar renessansi uchun asos vazifasini o'tadi. Shuni poydevorini Sohib Qiron Amir Temur barpo qilgan. Mana buni biz esdan chiqarmasligimiz kerak. Yozma merosni olib qaraydigan bo'lsa, bu davrda Sohib Qiron Amir Temur davridan boshlab turib juda ko'plab asarlar yozilgan. Tarixiy asarlar, fanni boshqa sohalari bo'yicha asarlar yozilgan. Ulardan bir qismi bizning davrimizgacha saqlanib kelgan. Afsuski juda ko'p qismi, yo'qolgan. Ana shu O'zbekiston Fanlar Akademiyasi Sharqshunoslik instituti fondida saqlanayotgan qo'lyozmalar bir necha minglab qo'lyozma bor. Shularga asoslanib turib bugungi kunda olimlarimiz ilmiy tadqiqot ishlari olib borishadi. Biz hozir fanni turli sohalarida asarlar yaratildi deb aytdik. Mana deylik, Sohib Qiron Amir Temurdan keyin navarasi Mirzo Ulug'bek Movarounnahrida nahrida hokim bo'ldi. O'zining hukmdorligi paytida u asosiy e'tiborini ilm fan rivojiga qaratgan. Shundan bitta misoli birinchi qilgan ishi nimadan ishni boshlash kerak deganda, demak ilm fanni rivojlantirish kerak degan xulosaga kelgan u. Va madrasalar qurishga boshlagan. Uchta katta qurgan madrasasi hozirgi kungacha saqlangan. Samarqandda, Buxoroda, G'ijduvonda. Nima uchun madrasa qurgan? Chunki ilmli odamlar kerak bo'lganda, jamiyatni rivojlantirish uchun, taraqqiyot uchun ilm kerak bo'lgan. Buni Mirzo Ulug'bek tushungan. Umrini oxirigacha hayotini shunga bag'ishladi. Birinchi o'rinda madrasalar qurib turib, kadr tayyorladi-da shu. Va ikkinchi o'rinda akademiya tuzdi, Fanlar Akademiyasi, ya'ni ilm fanni markazini yaratdi. Bitta observatoriyaning o'zida 200 dan ortiq olimlar ishlashar edi. Ular hammasiga sharoit yaratib turib, ilm fan bilan shug'ullanishlari uchun to'la imkoniyatlar vujudga keltirgan. Bu Temuriylar davrida ilm fanga e'tibor belgisi edi. Mana shuni asosida ikkinchi renessans paydo bo'ldi. O'z-o'zidan paydo bo'lgani yo'q. Mana shulardan bittasi Mirzo Shohruh saltanati paytida Ulug'bek Movarounnahrida butun saltanatda Mirzo Shohruh podshoh salkam yarim asr, Mirzo Shohruh hukmdorligi davom etgan bo'lsa, shundan 40 yil Mirzo Ulug'bek saltanatiga to'g'ri keladi Movarounnahrida va
Mirzo Shohrux Hirotda ilm fanni rivojlantirgan bo'lsa, Ulug'bek Samarqandda xuddi shu ish bilan shug'ullandi. Mana shu hozirgi qo'lyozma Hofiz Avruni geografiya asari hisoblanadi. Demak, fanni turli sohalarida asarlar yaratilgan dedik. Shundan bittasi geografiya sohasi. Nima uchun aynan geografiya sohasi, ya'ni coğrafya yoki chunki katta davlat Temuriylar davlatini xalqaro boshqa davlatlar bilan munosabatlari bor edi. Elchilik aloqalari bor edi, savdo aloqalari bor edi. Bular hammasi dunyoni yaxshi bilish, boshqa davlatlarning imkoniyatlarini o'rganish kabi muammolar turar edi shular asosida. Shular orqali savdo rivojlanardi. Mana shular hammasi geografiyani yaxshi bilishni talab qilardi. Ana shu asosda 1417-yili Mirzo Shohrux huzuriga geografiyadan bitta kitob sovg'a qilishadi arab tilida. Shunda Mirzo Shohrux uni saroyda ishlayotgan bosh tarixchi Hofiz Avruga shu asosda bitta fors tilida asar yozishni topshiradi. Ana o'shani topshirig'i asosida dunyoga kelgan qimmatli asar Hofiz Avruni geografiyasi hisoblanadi. Bu iki qismdan iborat. Birinchi qismida umumiy geografik ma'lumotlar berilgan, boshlanishida dunyoning xaritasi chizilgan, mana shu xarita bizgacha yetib kelgan. Demak, agar qo'lyozma 16-asrda ko'chirilganini hisobga oladigan bo'lsak, demak, mana shuncha yil orada o'tgan, mana bu saqlanib kelgan rangli xarita. Rangli xarita bunda xuddi hozirgidek xaritada mana vertikal va gorizontal chiziqlar chizilgan. Bular parallellar bilan meridianlar, ya'ni geografik koordinatalar deyiladi. Geografik koordinatalar bilan chizilgan mukammal xarita hisoblanadi. Bu yerda Yevroosiyo qismi bor va Afrika qismi chizilgan. Bunda demak, o'sha paytda dunyoni ko'pchilikka ma'lum bo'lgan, ilm ahliga ma'lum bo'lgan qismi xaritaga tushirilgan. Katta qismi ko'k rangda bo'yalgan, bu dunyo okeani. Mana shu bu xarita fanda yaxshigina o'rganilgan, bu haqda ilmiy tadqiqotlar e'lon qilingan. Xuddi shu qo'lyozmadagi xarita asosida ancha mukammal tadqiqotlardan bittasi bizi rahmatli ustozimiz Hamidulla Hasanov qalamlariga mansub risolada bayon qilingan. Endi ikkinchi asarni birinchi qismi umumiy geografiya ma'lumotlari, demak, dunyodagi nimalar, tog'lar, suvlar, mamlakatlar, viloyatlar, shaharlar kabilar haqida yozilgan bo'lsa, ikkinchisida, demak, Xuroson geografiyasi, hozirgi Eron hududi geografiyasi va Mo'g'ulon nahr geografiyasi berilgan. Demak, to Arabistongacha bo'lgan joylar qamrab olingan. Demak, shu hududlar uchta katta joy Eron, Xuroson va Mo'g'ulon nahr geografiyasi alohida yozilgan. Bular bizgacha shu asarda saqlanib kelgan. Qimmatli asarlardan bittasi hisoblanadi. Buni dunyo bo'yicha 11 ta qo'lyozmasi bor, shundan ikkitasi bizni fondimizda saqlanadi. Bittasi mana shu 16-asrdagi mukammal nusxa. Faqat bunda Mo'g'ulon nahr geografiyasi yo'q. Mo'g'ulon nahr geografiyasi demak, Angliyadagi kutubxonada saqlanadi. Demak, u Mo'g'ulon nahr qisqagina geografik tavsifidan iborat. Lekin eng mukammal geografik tadqiqot bu Xuroson qismiga tegishli, chunki Hofiz Avruni o'zi Hirotda bo'lgan, bu joylarni juda yaxshi bilgan. Undan tashqari Mirzo Shohruxning saroyida Xuroson haqida uni hisob daftarlari deymiz, o'shanda demak juda ko'plab arxiv materiallar bor edi. Shu materiallardan foydalanib turib Xuroson qismi mukammal yozilgan. Mo'g'ulon har qismida Hofiz Avruni yozadiki, mana biz hozir
Amudaryo, Sirdaryo degan daryolari bilamiz-ku. Shu daryolar demak Orol dengiziga borib quyiladi endi. Lekin Hafiz Abru yashagan davrida 15-asr 1-yarimida bu ikkala daryoni deydi, u yozadi, Amudaryo, Jayxun daryosi Kaspiy dengiziga quyiladi deydi. Kaspiy dengiziga borib quyiladi va u yerda u shunchalik katta daryoki, u yerda kemalar qatnaydi deydi. Va buni misollarini keltiradi. Orol dengiziga kichkinagina bir irmoq borib quyilgan. Biz Sirdaryo ham Orol dengiziga borib tushadi deydi, lekin uni tasdiqlovchi ma'lumotlar hozircha yo'q endi. Mana mana shunaqa muammolar ham bor yozmalarda. Uni hali ilmiy tadqiqot qilish kerak, o'rganish kerak. Shu paytgacha ham juda ko'p ilmiy tadqiqotlar e'lon qilingan. Shu daryolarning quyilishi haqida e'lon qilingan. Endi agar yana yangi ma'lumotlar chiqsa, ehtimol biror bir yangilik chiqib qolishi mumkindir. Movarounnahrning asosiy shaharlari Samarqand, Buxoro, Kesh, ya'ni Shahrisabz haqida demak uni tarixi va geografiyasi haqida ma'lumotlar berilgan va Samarqand shahri haqida gapirganda Samarqand shahri atroflaridagi qishloqlar va suv tarmoqlari, obodonchiliklar haqida ma'lumotlar bor. Shunda ya'ni geografik ma'lumotlar. Endi Xuroson qismida men boya aytdim, o'tdi arxiv materiallaridan yaxshi foydalanganligi uchun Xurosonni har bitta blok deydi, biz tuman deymiz. Har bitta tuman bo'yicha qishloqlarining ro'yxati bor. Shu qo'l yozmada Xuroson qismida bor. Xuroson qismi bu fanda o'rganilgan, Yevropada Kravski degan olim ishlagan, o'rgangan, Xuroson qismini chop qilgan. Demakki, shunaqa qo'l yozmalar asosida yaxshigina ilmiy tadqiqotlar ham amalga oshiriladi. Mana xattot ko'chiradi, undan keyin yana boshqatdan bir o'qib chiqadi-yu solishtirib. Shunda biror bir narsa esiga tushadi, biror bir yarim qator qolib ketgan bo'ladi, ikkita uchta so'z qolgan bo'ladi. Shuni keyin varaqni chetiga yozib qo'yadi. Mana bu matnning asosiy matni o'rtada turgan bo'lsa, chorog'ini chetini biz hoshiya deymiz. Demak, hoshiya qismiga qo'shimchalar yoziladi. Bu qo'shimchalar birinchi o'rinda shuni ko'chirgan odamga tegishli bo'lishi mumkin. Biror narsani ikkita so'zni esidan chiqarib qolgan bo'lishi mumkin. Qayta solishtirib o'qiydi-ku. Unda o'shani keyin hoshiyasiga yozib qo'yadi. Yoki deylik, bir ma'lum bir vaqtdan keyin boshqa bir odam, boshqa bir qo'lyozmasidan bu ma'lumotni topib turib, shu yerga qo'shimcha qilib hoshiyaga yozib qo'ygan paytlari ham bo'ladi. Holatlar ham bo'ladi. Demak, faqatgina bu xattotga tegishli emas, keyingi bu qo'lyozma qo'liga tushgan odamlarga tegishli bo'lgan yozuvlar ham shu hoshiyalarda bo'ladi. Endi ular uni yozgan odamni o'ziga bog'liq, saviyasiga bog'liq, nima uchun uni yozgan, biror bir shahar haqida ozginagina qo'shimcha ma'lumot bergan bo'lishi mumkin, o'zini bilgani bo'yicha. Asosiy matnga qo'shimcha ma'lumot deyiladi uni. Jadvallarda boya biz aytdik, tarix berilgan dedik, o'sha tarixda shajara berilgan. Ana shu podshohlari shajaralari berilgan, hukmronlik shajarasi berilgan. Bu tarixiy qismida, Xuroson qismida ayniqsa bu narsa Xuroson qismida bor. Ana shunday ma'lumotlar. Buni men aytdim boya, eng qimmatli qismi o'sha dunyo xaritasini yaratilgani hisoblanadi. Dunyo xaritasini gapirganda Yunon olimi Klaudiy Ptolemeyni geografiyasiga murojaat qilishga to'g'ri keladi. 2000 yil oldin chizilgan dunyo xaritasi bor Klaudiy Ptolemeyni. Undan keyin 9-asrda Bag'dodda bizning vatandoshimiz Muhammad ibn Musa al-Xorazmiy ham dunyo xaritasini yaratdi. Va uni keyingi 14-asrda ko'chirilgan nusxasi Misrdagi qo'lyozmada saqlangan. Ikkalasining farqi bor. Al-Xorazmiy bilan Yunon olimi Ptolemeyni xaritalarini farqi bor.
Astronomi haritasida dünya haritası atrofi quruqlik bilan o'ralgan. Aslida harita dünya hozirgi dünya haritasini olib ko'rsangiz, dünya suv bilan o'ralgan ko'p. O'sha uchun Al-Xorazmiyning haritasida atrofi ko'k siyoh bilan dumaloq qilib o'rab qo'yilgan. Bu dünya suv bilan okean bilan o'ralgan degani. Mana qarang qanday yangilik kiritilganda 600 yil keyin yaratilgan Al-Xorazmiy haritasida shu yangilik berilgan. Ya'ni dunyoni suv o'rab turadi degani. Mana shunday yangiliklar bor. Va bundan tashqari yana yangiliklardan bittasi Yunon olimi Ptolemey haritasida ko'p joy nomlari Yunon tilida yozilgan bo'lsa, Al-Xorazmiyda arab yozuvida va o'zini davridagi nomlari berilgan. Movaronnahrni olib qaraydigan bo'lsangiz, Movaronnahrda Buxoro, Samarqand shunga o'xshagan nomlari o'qiysiz. Claudio Ptolemey haritasida bunaqa nomlar yo'q. Mana shunaqa davrga qarab turib Al-Xorazmiy ancha yangiliklar kiritgan o'zini asarida. Kitob Suratul Arz deb ataladi. O'zbek tiliga ham tarjima bo'lgan. Yozuvlar alohida bitta tarix bizning qadimgi yozuvlarimiz Sug'd yozuvi, Xorazmiy yozuvlari bular qadimgi yozuvlarimiz va undan keyin arablar O'rta Osiyoni egallagandan keyin hozirgi arab yozuvi kirib keldi. Mana shu bizda xazinamizda fondda saqlanayotgan qo'lyozmalarimiz shu arab yozuvida. Arab tilida, fors tilida, turkiy tillarda yozilgan asarlar hammasi arab yozuvida. Endi arab yozuvini o'zini xat turlari bor. Buni mana ko'p yozuvlar bu bizda saqlangan ko'p kitoblar nastaliq xatida. Nastaliq xati sal yotiqroq qilib yoziladigan xat. Mana hozirgida chiroyli xat uslublaridan bittasi bu Sohibqiron Amir Temur davrida yaratilgan. Yaratilgan, Eronda yaratilgan va shundan keyin bu asosiy xat uslubi bo'lib qoldi. Lekin ungachon, demak 14-asrgachon nasx xati asosiy o'rinda turgan. Xatni boshqa bir turi. Bu sal yotiqroq bo'lsa, nasx xati to'g'riroq tushadi, aliflar. Demak, u to'g'ri yozilgan bo'ladi. Kitobni boshlanishi bor, xotimasi bor. Unda xotimani biz ilmiy tilda kalafon deymiz. Xotima qismida asarni ko'chirilgan yeri, ko'chirilgan xattotni ismi, qayerda ko'chirilganligi haqidagi statistik ma'lumotlar beriladi. Ko'pincha va shu asosda demak biz endi hammasida ham berilmaydi u. Keyin bir xillarida yozilgan joylarigachon yozilgan yilligachon ham beriladi. Endi mukammalroq ma'lumot beraman desa, shu ma'lumotlar ham kalafonda bo'ladi. Lekin ko'proq eng ko'pi ko'chirilgan yili bilan xattotning ismi beriladi. Bu xattotni ismi ham har doim berilavermaydi, chunki ular savob ish qilmoqchi bo'lgan bo'ladi. Xattotlarda o'zini ko'rsatgisi kelmaydi, ismini yozgisi kelmaydi. Bu shu bilan haligi savob ishligi qolmaydi deb irim qilib, kim ismini yozmaydi. Faqir haqir deb yozib qo'yadi. Bir bechora yo'qsil inson shuni yozdi deganida endi. Bu qo'lyozmalar ma'naviy boyligimiz dedikda, ma'naviy boylik shu jihatdanki, shularga tayanib biz jamiyat tarixini o'rganamiz. Jamiyat tarixi shunaqa ekan. Mana Sohibqiron Amir Temur mana shunaqa podshoh bo'lgan ekan. Mirzo Ulug'bek shunaqa olim bo'lgan ekan. Buyuk olim, astronom bo'lgan ekan degan xulosalari yozish uchun shu yozma merosga murojaat qilamiz. Shulardan demak ma'naviy oziqa olamiz va shu haqda yozib tarixi bo'shliqlarini to'ldirib boramiz. O'sha uchun ilmiy tadqiqotlar kerak bo'ladi-da. Shunaqa manbashunoslik sohasida sharq merosini o'rganish
yönelişində elmi tədqiqatları güçləndirib barış gerek degen xülasa hasıl bələdi.